Biogomuz Qijdivon. Kanalga obuna bo'ling, videolarimiz yoqsa like bosing. Biz boshladik. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, YouTube ixlosmandlari. Mana hozir sizlarga yana yangi videorolikimiz ish jarayoni. Hozir klient kelibdi, yana chuvalchang sotamiz. Osha birinchi videoga aytganimiz Behruz aka osha shofirkorlarga kelibdilar. Hozir mana bu jarayon nurini yuvish jarayoni ko'pchilik qiziqibdi. Qana yuviladi deb tasavvur qilolmayapti ko'p kishi. Oddiy shlanka bilan shuni suv sepib yuviladi. Osha uchun bu jarayonni ham ko'rsataman. Endi o'g'li ko'p kishi bilmay tushunmaydi uchun hammaga har xil fikr, har xil savol tug'ilishi mumkin. Mashina oddiy suv quyib yuviladi. Yaxshilab suv tegish kerak. Do'stlar, kimda qanaqa savol bo'lsa, video pastida telefon raqamlarini qoldiraman. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol savollaringizga javob olishlaringiz mumkin. Mana hurmatli obunachilar, osha chuvalchang boqadigan joyimiz, har doimki joyimiz. Mana xaridorlar ham keldi, o'z yashikchalarga solishni boshlaymiz. Chuvalchangni mana shu yashikchalarga 3 kvadrat chuvalchang solamiz o'zi. Do'stlar, oldingi videoga aytganimdek, 8 yashikchasi 1 kvadrat bo'ladi. Biz o'zi 3 kvadrat solamiz. Men 3 kvadratini videoga syomka qilib qo'yganman. O'zi aslida 4 kvadrat olinglar, 3 kvadrat olamiz deb kelyotdilar. Uylab ko'rib, chuvalchanglar holatini ko'rib, yo 4 kvadrat olaman dedilar. Mana yashiklarga chuvalchanglarni solamiz hozir. Mana oho, mana tuxumlari, chuvalchang zinchliklarini ko'ryapsizlar. Mana bu tuxumlarini sarixchalar tuxumi. Kvadratini 1,5 million so'mdan sotamiz. Mana zinchliklari yaxshi. Mana zinchlik buni ham yaxshi zinchligi. Bemalol kelib o'zlaringiz tanlab, o'zlaringiz xohlagan joylaringizdan solib beramiz. Xolasalaringiz o'zlaringiz solib olasizlar. Mana bular ham o'zlari ko'rsatgan joylaridan chuvalchang olib solib beramiz. Hamma joy bir xil zinchligi. Bir xil joyga katta-katta chuvalchanglar bo'lsa, bir xil joyga sal maydaroqlari bor edi oldin. Endi maydayu ko'p. Mana yosh chuvalchanglaydi. Hozir hamma joy bir xil. Mana do'stlar, 3 kvadrat chuvalchang soldik mana shu yashikchalarga. Mana bu 2 yashikchaga bonus sifatiga 3 kvadratdan ham mana ziyod bo'ldi. 3 kvadrat bu yo'g'i, bu 2 yashikcha bonus. Do'stlar, mana shofirkonga Behruz akani uylariga olib keldik chuvalchanglarni. Ular mana tayyorlagan joylari juda ham zo'r, ajoyib. Chiroyli joy, yaxshi joy bo'libdi. Mana biz telefon qilib tushuntirib turgandek, zo'r yaxshi joy taqlab qilib aytganday. Shlaka blokdan girdini ko'tarib, nurini yuvib, nuri ham zo'r ekan, yaxshi nuri. Mayin. Toza nuri. Mana nasib bo'lsa bismillah deb chuvalchanglarni qo'yib chiqamiz o'z nurini arasiga. Keyin buni yop chiqamiz girdini. Yashikchalarga girdini. Shu chuvalchang shu yashikchalardan o'z nuriga o'tadi, chunki nur yangi oziqa. O'zi mana bu o'zini chuvalchanglar bilan kelgan bu nur yashikchalar ichidagi nuri biogomuz bu ishlab bo'lingan, yeb bo'lingan o'sha. O'sha uchun mana bu yangi nuriga o'tadi chuvalchanglar o'zi 10-15 kunni ichiga yashikchadan ko'chadi.
özünü kömemiz. Üstten samanı verelim, üstten soğuramız. Tamam. Tırna bir okuyun, tırna. Lap atacağım, tırna. Lap. Assalomu alaykum. YouTube ishqibozlari, kuzatuvchilari, yana sizlar bilan begonmiz tayyorlash yoki Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi haqida suhbat olib boramiz, rolik tayyorlaymiz. Hurmatli kuzatuvchilar, bugun mana avvalgi roliklarimizda aytdik. Shofirkonlik birinchi sotuvchi savdogar yigit ukamiz Behrizjon Izzatov. Bu kişi mahalla qoza qishlog'i Shofirkon tumanidan ekanlar. Mana niyat qilib, yaxshi niyat bilan joy taxladilar, aytganimizdek maslahatlarni berdik. Ana shu yerda hozir 4 kvadrat o'sha qizil Kaliforniya yomg'ir chuvalchangini olib keldik o'zimizning uyimizdan. Nasib bo'lsa mana qo'yib chiqdik. Ana endi hozir joylashtirib ustidan samon berib, o'sha sholi pressamondan ustidan suv qo'yamiz. Xudo xolasa davom etadi. Behrizjon, charchamadingizmi? Yo'q, nima charchamadingiz? Siz charchamadingizmi? Mana bu chuvalchanglarimiz. Chuvalchang qishlari, mana. Hammasiga yaxshi bo'ldi. Chuvalchanglar. Bizga xudo xolasa Shofirkonni birinchi bo'lasiz. Ha, nasib. Mana bu yo'lni nima deb o'ylang? Davomida hammasi yana shunday so'ringan. Kelajakka rejalarimiz ko'p. Behrizjon bilan qo'qimizdan kata-kata ishlarni mo'ljallab turibmiz. Xudo xolasa ana shu yerda o'zimiz xabarlashib nazorat qilib turamiz. 4 oyga emas, ishligini yaqinroq qilib tashladik. Maydonga 3 oyga taxmin bo'ladi. Sababi qishning oxiri bahorning boshiga to'g'ri kelib qoladi. Yanvar, fevral, mart. Navro'z bayramidan keyin xudo xolasa avvalo xudo beruvchi oluvchi o'zlari tayyor bo'ladi. Yaxshi kelib, xabarlar ishini yana rolga tayyorlaymiz. Bularga faqat nur emas, o'sha o'zimiz aytdik, o'zi tushuntirib keldik, qo'shimcha oziq-ovqatlari avvalgi rolingimizda aytgan kadi, kartosh, piyoz, sabzavot chiqindilari, har xil chirindilar, barg, o'zi kechagimizda topiladigan, keyin mana kabi, tarvuz, qovun, karam, yangi yil bayramida qancha chiqitlar chiqadi, odamlar musorga beraveradi, pomaga beradi. Ana shularni xudo xolasa ketma-ket yetib bersalar, mazza qilib duo qilib yeydi bular. Xudo xolasa. Biz ham o'sha boshlanishda aytdik-ku, Zuhriddin degan yigit ustozimizdan maslahatlashib, telefonlashib shu darajaga kelgan bo'lsak, ukamizni ham xudo xolasa o'zimizdan ziyod qilib ana shular Shofirkonga yuzini yorib qilamiz degan niyatga biz. Avval xudo. Ana shu telefon nomerlarini qoldiramiz. Shofirkonlik qiziquvchilar bo'lsa, qarindoshlar, mahalladoshlar, tanishlar bemalol telefon qilib so'raysizlar. Bu kishi orqali bizga chiqasizlar. Bilganlarimizni o'rgatamiz. Xudo xolasa 3 oy to'rindan keyin ana Shofirkonga mutaxassis bo'lib yetishadi. Bismilloh deb mana ishni boshladik. Yigit yurak qilib otalaridan borib mana bugundan bismilloh deb olib keldilar. Juda ajoyib joylarni tayyorlaganlar. Joylari ham mana pana. Xudo xolasa yomg'ir qordan saqlaydi, tez bo'ladi. Nasib bo'lsa. Mana. Hammasi ana shunday bir xil. Ukamizning ko'ngillari zichligi. O'zlari tanlab oldilar, aytgan joylardan solib berdik. Rozi bo'lganlaricha qilib beramiz mana. Doim xabardor bo'lib turamiz, nazoratga ushlaymiz. Nasib bo'lsa oramiz bir 10 kilometr masofa ekan, bemalol mashinadan borib kelib bo'ladi. Telefonga bizga nima maslahat, yordam kerak, qo'limizdan kelgancha hammasini qilamiz. Ko'ngiz to'lyaptimi? Zer-zer. Endi samonni olib keling, xudo xolasa. İşte samondan hozir yopamiz u. Ustidan bitta sug'uramiz. Shu bilan nasib bo'lsa birinchi kunimiz, ishimiz tugaydi. Bu Allohning bergan bir mo'jizasi, barakasi faqat tilyo xudoning jonivori
Ismoloyda yurakdan bunga o'sha namini o'rmish 70 foiz ishlab qo'shimcha oziq-ovqatlar nurusini vaqtli bersangiz molday quyday yem shulha shirot talab qilmaydi. Nasib bo'lsa. Shoqa bormi? Qani bunaqa shoqa. Kirillar ko'rganingizlar, o'g'li, avvalgi videolarimizda ham aytdik. Ishlanmagan, sho'r bosib ketgan, yerga ishlov berilmagan yerlar qancha-qancha. Mana shu tabiiy o'g'itlardan ishlanglar, olinglar, ko'paytiringlar. Chuvalchangga sharoiti borlar, chuvalchang bilan shug'ullanadi. Biogomiz bir-biriga ham qishloqlarga ulashadi. Maqsadimiz uni chetga sotish emas. Qishloqqa, mahallaga toza o'g'itni ko'paytirish. Xudo xolasa ommalashadi degan niyatlarga biz hozir bir fermerga yo tomorqachi gulchiga tushuntirsangiz u agronomlar bilganicha ximikat tavsiya qilib kelgan aksariyat ximikat tushunadi bu narsani qilib ko'rmagan ishlab ko'rmagan tajriba yo'q to o'rganganlaricha vaqt ishonch kerak tajriba kerak vaqt gapiradi nasib bo'lsa uchoy to'rgandan keyin o'ylaymiz ishlar ham ko'payib ketadi ijtimoiy tarmoqlarga doimiy hamkorlik qilamiz yoritib boramiz ishlarni reklama rollari chiqaramiz xudo xohlasa uch oydan keyin Behruzjonni yeri maydoni ko'p ekan yana avval ham aytdim man shlakoblok bilan shug'ullangan xudo bergan ancha shlakoblok yer maydonlari bor aksariyat o'zi mutaxassislar qilaman degan kishilarga yerdan qistirib qoladi yo shlakoblok sotib olish kerak yo nurus problema bo'lib qoladi bu kishi hozir hamma taraflama podeshka bor xudo xohlasa otalarini o'g'lari bilan shu ishni boshlayaptilar nasib bo'lsa yaxshi bo'lib ketadi avval xudo hamma ishimizga ham beruvchi oluvchi o'zlari yurakni ochiq qilib bismillah deb boshlashimiz kerak man o'ylayman yaxshi bo'lib ketadi ochdizmi somonni shuxona ham ketirdi qancha vaqtda suv berib turish kerak endi bizaga qashometr yo'qku unga o'chading oldin 70 foiz deydi ushlagan payti mana shunaqa bo'lsa suvday bo'lsa nam bor bo'lsa quruq bo'lsa tushib ketadi qo'lingizdan qo'lingizga yopishsa ana shu o'rmish 70 foiz namligi bilan o'zi o'sha nam bo'lsa loyqa jibir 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 ishlaydi bular quruq bo'lsa ketadi bular hozir tez tashlab qo'yamiz